Bollivud yıldızı Amitabh Bachchan'ın kariyerası ve aktörlük mahorat hakkında köp yazılgın. Lekin oyladı ve ota sıfatıda kanday insan ekenliği köpçelikke malum emas. 11. Oktyabr günü 78 yaşını karşılagan aktörlük oyladı kanday insan ekeni hakkında Abhishek Bachchan sözler bergen malumotlar bilan bölüşemiz. Abhishek'nin sözlerine karaganda Amitabh Bachchan hiç kaçan işini uyga olup gelmegen. Uyda aktör emas ota bo'lgan. U faqat bir martagina 1994 yılda İnsoniyat filmining suratga olish maydonchasida obrazda uyga qaytgan. Suratga olish ishlari ularning uyi yaqinida bo'lgani uchun Amitabh tushlik qilish uchun uyga qahramonining politsiya xodimi libosida kelgan. Qolgan vaqtlarda uy va ishni aralashtirmagan. İşi og'ir kechgan taqdirda ham suratga olish maydonchasidagi kayfiyat bilan oilasi yoniga kelmagan. Abhishekning qo'shimcha qilishicha, ularning uyda kino jurnallar bo'lmagan. Amitabh Abhishekning bolaligi va yoshligida mishmish tarqatgan matbuot, ayniqsa jurnallar bilan tortishgan. U ko'ngilochar maqolalar uchun mavzu bo'lishni istamagan. U aba esa unga katta B, ya'ni Big deb murojaat qilgan. Bugungi kunda xushmuomalalikni ifodalaydigan katta B'ning ma'nosi u vaqtda salbiy bo'lgan. Kichik Bachchan, ular kino sanoat vakillari farzandlariga xos tarzda katta bo'lmaganlari, uyda Film Fair singari jurnal va yetakchi gazetalar bo'lmaganini, hatto ko'p yillar davomida kino sanoatda jurnal borligini bilmay ulg'ayganini ta'kidlagan. Biz oddiy hayot kechirganmiz. Odamlar buni tushunishi biroz qiyin bo'lishi mumkin. Ammo rostdan ham shunday bo'lgan. Ko'pchilik mendan Amitabh va Jayaning farzandi bo'lish qanday deb so'raydi. Nima deb javob berishim mumkin? Ular mening ota-onam va menga oddiy tarbiya berishgan. Ma'lum bo'lishicha, Amitabh Bachchan yolg'iz vaqt o'tkazishni yaxshi ko'radi va uyatchan inson. Shunchaki kasbi yuzasidan nima uchundir uni hamma unday emas deb tasavvur qiladi. U kim millioner bo'lishni istaydi shousining suratga olish jarayonidan keyin uyga qaytib, jim o'tirgan holda oilasi bilan sport kanalini birgalikda tomosha qilishni yaxshi ko'radi. Otamga bu jihati bilan o'xshab ketadigan yana bir inson Shohruxxon. Men uni yorqin jamoat arbobi deb bilaman. Lekin uning uyda bir burchakda o'tirib kitob o'qishini ko'rish mumkin. U juda ham uyatchan va bosiq. Men dam olishi uchun yolg'iz qolish kerak bo'lgan ko'plab aktyorlarni bilaman, deydi aktyor.